Assalomu alaykum, jurnalist va kanaliga xush kelibsiz. Yulduz Usmonovaning litsenziyasi to'xtatilganmidi? Yo'q, Yulduz Usmonovaning litsenziyasi to'xtatilmagan. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligining axborot xizmati ma'lum qildi. Internet va ijtimoiy tarmoqlarda O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonovaning litsenziyasi bekor qilinganligi hamda xonanda ijrosidagi qo'shiqlar telekanallar efirlaridan olib tashlanganligi to'g'risidagi xabarlar tarqaldi. O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi axborot xizmati ushbu xabarlar asossiz ekanligini ta'kidlaydi. Yulduz Usmonova o'z faoliyatini davom ettirmoqda va uning ijodiy faoliyatida hech qanday cheklovlar o'rnatilmagan, deyiladi vazirlik izohida.